2 bob. G'olibiyat tantanasi. Samarqand elinib atsi Sutuqbug'raxon shaharga kirdi. U o'zining do'stlari bilan shahar teshidagi tushkuni oldidan otlanib manganda kuzgi atigalik quyosh orqalaridan nurini chechib turadi. Ana, ular sepil qovuqiga qarab ilgirlamoqda. To'ttin qator tizilib ketib borgan otliq cheriklar orqasida Bug'raxon oq arg'umoq ustida mag'rur o'ltiribdi. O'xshash oq arg'umoqli qadinas do'sti Olib Arslan uni yondab mangmoqda. O'ng yonda Abu Ali Simjuq, sol yonda Subuq Tekin. Ularning orqasida cherik amaldorlar. Ondan qoruqchi cheriklar kelmoqda. Bug'raxon sepil qovuqi oldiga kelganda, sepil ustida qator tizilib turgan cheriklar nayzlarini tang egiz ko'tarib hurmat bildirdi va ravoq ustidan nog'ri sunay ovozlari yangradi. Qovuqdan kirganda yo'l chetiga tizilgan qator cheriklarmi o'xshashli hurmat bildirdi. Ular o'rda oldidagi maydonga kirib kelganda Qutlug' Suboshi bilan Chabar Suboshi ot o'ynatib, yalon qilichlarini yontu tutib, Bug'raxonning oldiga kelib to'xtadi-da, o'ng qo'llaridagi parqirab turgan qilichlarini tang avval o'ngga udul so'zib, keyin yuqori ko'tardi va qilichini tushirib, besini peshonlariga tekkizdi-da, ikkisi tangla ma'lumot berdi. Olib Bug'ra qo'shin o'zining ulug' xaqoniga qutlug' salom berdi. Suboshi qutlug', Suboshi Chabar. Bug'raxon o'ng qo'lini cheksigicha ko'tarib salomga javob qaytardi. 2 nafar g'olib Suboshining o'z xaqoniga bergan bu tantanalik cherikchi salimi 1 yil davom qilgan ulug' yurishning g'olibiyat ma'lumoti. Bug'ra qo'shinining tukilmas irodasi edi. Bug'raxon o'ng qo'lini cheksigicha oparganda butkul vujudidan urg'ib chiqqan hayajonli ta'sirot uning ko'z chanoqlarini yoshga to'ldirdi. Lekin u namdalgan kirpiklarini qoqmay turib elib, ko'z yeshini singdirib etdi. Bundoq ulug' g'olibiyat tantanasini ko'rganda, yurishning boshlamchisi bo'lgan odam qandoqmi hayajonlanmasin. Biroq ko'zidan yosh chiqarish bir xaqon uchun aplashmaydigan ishda. Bir necha tiniq ichida bo'lib o'tgan bu tantana namoyishi maydonga liq to'lgan cheriklarning jo'shqin ro'yini palakka ko'tardi. Maydon va ko'chalarga to'plangan samarqandliklarga cho'nqur ta'sir qildi. Butkul maydonda tumanning kishilarning qudratlik o'gisi ko'tarildi. O'gi ichidan Bug'raxon omon! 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 degan so'zlar ochiq anglanib turadi. Bug'raxon qo'lini egiz ko'tarib, qo'shinga, ommaga hurmat bildirib ilgari mangdi. Sutuqbug'raxon o'rda oldiga kelib otdan tushganda, Muddaris Mavlona Hazrat, Erkashbek, Al o'g'li, Abdulxoliq Shoyichi va bir qism o'limalar, yurt mo'tavarlari qarshi oldi. Qaraxoniylar xondonligining ulug' xaqoni Sulton Sutuqbug'raxon Abdulkerim janoblarining g'olibiyat qadamlari muborak bo'lg'ay, dedi Mavlona Hazrat. Bug'raxon rahmat izhor qildi. U oldida Oyg'ochi, kaynida tuman boshlar. Har minglik oldida mingboshilar qilichlarini peshonlariga ko'tarib, tizilib turgan qo'shin oldidan o'tganda, Qutlug' qo'shin va Chabar qo'shin deb xat chekilgan alamni tutib turgan cherik boshi oldiga kelib to'xtab, yuqori ovoz bilan "Aman qadashlar!" dedi.
Putkul qo'shinning "Aman! Aman!" degan ovozlari shahar ustida yangradi. Sutqubog'raxon qovuqdan kirganda, o'rdi ustidagi munora uchida yalpildab turgan to'qqa ko'zi tushdi. Bir yildan beri yurish ustida uning tushkuni cheksiga qodilib kelgan Qoraxoniylar davlat to'g'i go'yo Bug'raxonni qarshi elib, g'olibiyat bilan tabriklayotgandek mag'rur yalpildaydi. Atsi atigan Samarqand teshidagi bir bog' odamlarga liq to'lgan edi. Ularning ko'pchiligi cheriklar bo'lib, fuqarolarmi bor edi. Bog' o'ttirsida Gulzorliq oldidagi saynoda Sutqubog'raxon. Uning yinida Olib Arslan, Amir Abu Ali Simjoq, Amir Sibuq Tekin, Qutlug' Suboshi, Chabar Suboshi, Mavlona Hazrat, Erkashbek, Abdulxoliq Shoyichi, Al-O'g'li qatorliq kattalar qator turishadi. Ularning oldida yettigo'r qator ko'liq turadi. Ularning orqasida to'man boshlari, oyg'uchilar va bir qancha o'limalar, yurt mo'tivarlari turishadi. Kishilar cho'nqur motam jimliqida kimnidir kutishadi va pat-pat orqalariga qarshib qo'yadi. Ana, bog'ning orqa eshigidan yopiq yepilgan jinozalar ko'rindi. 7 jinozani ko'tirgan cheriklar asta qadam besib kishilar orasidan o'tmaydi. Ularning kaynida yuzdak nayzilik cherik qatorlashib qayg'uliq minib kelmaydi edi. Cheriklar jinozani elib kelib Bug'raxonlar oldiga, Gulzorliq berisidagi go'rlar yiniga qo'ydi. 6 jinozaning oq yopiqlari ustiga seriq siyo bilan arabcha yeziqda Erkinbek, Mirgan Tumanboshi, To'xti Tumanboshi, Olib Chirikboshi, Ali Shoh Qurboshi, Qalandar deb qurbonlarning ismlari yozilgan. O'ttirdagi cho'ngroq bir jinoza ustiga borliq shahidlar uchun deb yozilgan edi. Mavlona Hazrat qatordan 3 mingdan oldiga chiqib tayyorlandi. Ondan Allohu akbar deb quloq tutdi. Orqadagi bir kishining takrorlab tovlichi bilan putkul bog'dagilarmi agishib quloq tutdi. Shehidlarning nomuzi tushirilib bo'lgandan keyin tang yerlikka qo'yildi. O'ttirdagi go'rga avval Bug'raxon to'pi tashladi. 7 katmandan to'pi tashlangandan keyin chattirak yukinib o'ltirgan bir baslik qorim Qur'on tilovat qildi. Ta'sirlik o'qilgan Qur'on oyatlari hozidorlarning ko'nglini texmi yumshitdi. Ba'zi cheriklar Isa deb yig'ladi. Shu kuni tushdan keyin Bug'raxon Arslan bilan Qunduzni yo'qlab bordi. Qunduz Erkashbekning uyida davolanib yotadi. U Bug'raxonni ko'rishni toqatsizlik bilan kutsa-mu, lekin bundoq chopsan bu yerga ko'rgili keladi deb zodila o'ylamagan edi. Qunduzxon, Sulton Sutqubog'raxon sizni ko'rgili keldi, dedi Erkashbek oldirash kirib. Qunduz quliqiga ishonmay hayron bo'lib turganda Bug'raxon Arslan Abu Ali bilan kirib keldi. Qunduz hayajonlanganligidan tamtirab qoldi. Ongacha Bug'raxon kelib korveti oldida o'ltirgancha so'zladi. Qunduz singlim, mana biz keldik. U yerim o'ri bo'lgan Qunduzning so'zilgan qo'llarini siqib, keyin asta yotqizdi. Yeting. Qandaqroq tursiz?
Qunduz Bug'raxonga taramlab to'kilgan issiq yoshlari bilanla javob berdi. Qarang, biz sizning orqangizdan kelib g'alaba qozondik. Siz bizni boshlab keldingiz, ham qahramonlik bilan qarshi oldingiz. Erkin, u hayot, u shahidlik muqomiga yetdi. Uning ruhi, uning botirlik ishlari biz bilan doim billa. Qunduz o'zini Bug'raxonning quchqig'iga etib, bo'qildab yig'ladi. Bug'raxon ko'z yoshini surtib, peshonasini silab, jovutib yotqizdi. Qunduz so'z qila olmaydi. Issiq mehribonlik, hayajonlik tuyg'u uning hissiyotini o'g'rib olgan edi. Nima degan mehribonlik? Dotining mehribonligi mushundoq bo'lamdikin tang. Dodi ko'rmagan kishiga uni tanglashtirish qiyin. Ashu issiq qo'l, ashu muloyim so'zda. Bug'raxon Qunduz uchun, Erkin uchun ulug' haqolla emas, balki ularning qutqazg'uvchisi, tarbiyalaguvchisi, peshvosi, dodisi. Teqi tunugun kelibla, bugun yana ko'rgili kelganini qarang. Yodidan chiqarmabdi. Salom Qunduz, qandaroq ahvolingiz? Dedi Arslan yeniga kelib. Uni ko'rgan Qunduzning besilay degan yig'isi yana kuchaydi. Yoshlari taramladi. Yig'lamang Qunduz, jafo chekdingiz. Erkiningizdan ayrilib qoldingiz. Lekin biz bilan birga jiq janglarni qilasiz. Arslan orqasida turgan Abu Alini ko'rsatdi. Qarang, mana amirimiz sizni ko'rishga keldi. Qunduz qo'zg'ilib qo'l so'zgan edi. Abu Ali turg'izmadi. Uning qo'lini qisib, peshonasini siladi. Aka, men sizni tik turib qarshi ololmadim, dedi Qunduz nagola va yana kelgan yig'isini oram bosdi. Biz janglardan keyin bir-birimiz bilan hayot ko'rishdik so'ngim Qunduz. Ha, rost. Inim Erkin deyishim kerak edi-da, dedi Abu Ali. O'ltirganlar kulishdi. Qunduzning chiroyida ozroq kulimsirash paydo bo'ldi. Shundoq. Erkinlik ulug' narsa. Erkinlar erkinlik uchun kurashdi. Erkin bo'ldi. Hammamiz erkin. Shundoq emasmi Qunduzxon? Mana bu yaxshi. Kulish kerak. Yig'lash, Bug'raxonning chiriklariga yot ish. Hammaydan kulishdi. Qunduzmi kulimsiradi. To'g'ri gap, dedi Erkashbay. Siz hozir o'z zamoningizdagi yig'lang'i dedek emas qizim. Qahramon Bug'ra qizisiz. 100 o'g'il bermaydigan palvonsiz. Mana qarang, hammamiz jam bo'ldik. Otingiz Bug'raxonmi yeningizda. Siz yig'lash bu yoqda tursin. Teqi bizga yiliqi Qashqar g'azallarini mo aytib berasiz teqi, ha? Yana kulki ko'tarildi. Qunduz xeyli ruhlanib qoldi. Rahmat sizlarga. Chin dilimdan hashqalla. Amir akam meni o'z inisidek ko'rib, g'amxo'rlik qilib asradi, tarbiyaladi, dedi u Bug'raxonga qarab. Amir akam meni singlim demoqchi bo'lgan edi. Keyin mening talbimga ko'nib, inim dedi. Menga ham aka, ham rahbar bo'ldi. Jiq tarbiyaladi. Bu bizning vazifamiz, singlim. Asta, yo'q. Inim. Nima deb atash kerak sodi? Endi o daversak bo'lar. Sir saqlaydigan vaqt o'tib ketdi-ku, ha? Amirning xushchaqchaq so'zlari hammani kuldirdi. Vazir atam bo'lsa, o'z dadamdek mehribonlik qildi. Agar bu kishining tadbiri bo'lmasa,
Men Mansurning zindonida chirib ketgan yoki doriga esilgan bo'lar edim. Ondan keyin bo'ldi Qunduzxon. Qizga olg'uchilik gap yo'q, dedi Erkashbay. Rostini aytsam, siz meni jiq tarbiyaladingiz. Sizning axloq va idrokingizdan men Qoraxoniylar davlatining, Ulug' Bug'raxonning oliy fazilatini ko'rdim. Ashirvatila ota. Qunduz eshik tubida to'plashib turgan do'stlarga qarab dedi. Kiringlar do'stlarim. Bug'ra dadam bilan ko'rishinglar. Ular kirib, Bug'raxonga ta'zim qildi. Mana bu yigitning eti Omonqul. Boshdan oyoq meni jon tikib asragan enim. Mau yigit bo'lsa, jang ustida tanishdik. Eti qovul, rostilla qovul yigit. Erkin bilan billa bizni yog'iy chambarkidan qutqizdi. Mau cho'kan bo'lsa, vazir otamning ativar qizi Rayhon. Chaqchaqchi, xush ovoz cho'kan. Naqshig'imi bek usta. Mau ona bo'lsa, Mohibonu Bug'raxonning oldiga tiz cho'kdi. U xonga talmurib qarab yig'laydi. Qopsila ana. Bug'raxon uni yo'lab turg'izdi. Unda qilmaslar, yig'limislar. U tinsiz yig'layotgan Chorbosh mo'mayga qarab hayron bo'lib Erkashbayga qaradi. Erkashbay Mohibonuning ahvolini qisqacha aytib berdi. Mohibonu Bug'raxonga esilib yana yig'ladi. U so'zsiz ovoz chiqarib, qo'l sharti bilan harakat qiladi. Boshqalar uning demoqchi bo'lganlarini o'rib berdi. U tilimdan ayrilib qoldim. Lekin Ulug' Bug'raxonni ko'rdim. O'lsam armonim yo'q, debdi. Bug'raxon, Arslan va Amir Abu Ali Mohibonuning oyinchlik ahvolini ko'rib, bak ta'sirlandi. Mansurning jallodlik qilmishlariga g'azablandi. Zamonqul qayerda? So'radi Bug'raxon. O'rda oshxonasida. Bu ikkalanga bir bog'liq ho'yli joy bering yoki soldirib bering. Erkashbay, bular oxirgi hayotini yaxshiroq o'tkazdigan bo'lsin. Mohibonu ko'z yoshlarini to'kib turib, xonga minnatdorlik bildirdi. Xon ketish oldida Qunduzga: Yaxshi amlinib, chopsanroq saqlaying. Barbichi onangiz sizni Qashqarda saqlab turadi, dedi. Obdan damiling qizim. Ma'vo xush ovoz cho'kan bilan jiqroq naqsha aytinglar, ma'qulmi, ha? Amir Abu Ali Rayhonga qarab kuldi. U qizirib, kulimsirab yerga qaradi. Samarqand iling'iniga 3 oy bo'ldi. Butkul O'rta Osiyo, ikki daryo oraliqi Somoniylar hukmronligidan ozod qilindi. Bu diyorlardagi xalqning orzulari amalga oshdi. 3 oydan beri butkul el g'olibiyatni tantana qilmoqda. Sutuq Bug'raxonning ulug' cherik yurishi g'alaba qildi. Lekin Bug'raxonning vazifasi texi tugamagan edi. Samarqand hokimiyati va boshqa xalqlarning hokimiyatini muqimlashtirish kerak. Elni xotirjam qilish kerak. Ondan o'zi xotirjam bo'lib Qashqarga qayta olaydi. Somoniylar yana kelmasmi? Buni bir nima deb bo'lmaydi. Mansur qechib ketdi. U alam bilan ketdi. Yana Abu Ibrohim bor. Ular yengilginiga tan berib jim yotarmi? Mansurning Bug'raxonga bo'lgan o'shtiki tugab ketar demsiz? Ishning bu yoqini o'ylash kerak. 3 oydan buyonqi oqishlardan ma'lum bo'lishicha, Mansur Xorason, Ironlarda qayta kuch yig'moqda edi.
Uning bu urinishlariga Bag'dod xalifasimi ba'zi oshkora, ba'zi xufiyona holda qo'llash pozitsiyasini tutmoqda. Bu alomatlar Mansurning qaytadan keladiganligidan bishorat bermaydi. Hokimiyat, davlat tuzilishi bu kichik masala emas. Har joyni o'z xalqi so'rasin. Bu bak to'g'ri. Lekin kimlar xalqqa rost vakillik qila oladi? Buni tanlash xeyli mushkul ish. Erkashbek bilan Mavlona Hazratdan jiqroq fikr ilish kerak. Erkashbek oq ko'ngil, xalqparvar odam. Mavlona Hazrat bo'lsa bilimdon, dono, xalqchil o'limo odam. Shun uni omma hurmatlaydi. Bu ikkisi g'arbga yurish safarining g'olibiyati uchun bo'libmi obdan tuhfa qo'shdi. Xalq o'zlarini o'zlari boshqarishi uchun xalq irodasiga vakillik qiladigan odil, sog'lom odamlarni hokimiyat beshiga qo'yish kerak. Samarqand elinib, hozirgacha Sutuqbug'raxon bosh yetakchi bo'lib, vaqtli kengash bilan kengashib ish ilib bormoqda. Bundaq ketavergili bo'lmaydi. Xalqni rasmiy e'lon qilish kerak. Qashqardan chiqqili 1 yil bo'lib qoldi. Qaytish kerak-da. Sutuqbug'raxon avval Arslon bilan qayt fikr elishgandan keyin Mavlona Hazrat va Erkashbek bilan maslahatlashib, yangi tayinlanmoq bo'lgan xon va boshqa amaldorlarning nomlarini yana bir qitim takrorlab o'tdi. Chunki ularni rasmiylashtirish kerak edi. Atsi Sutuqbug'raxonning farmoni jakarlandi. Farmonda mundaq deyilgan edi. Butkul elga jakarlaymizki, ulug' Qaraxoniylar xonadonligi tavallikida Samarqand xonligi qurildi. Ili xonliqqa Muddaris Mavlona Habibulloh Hazrat qo'yildi. Olib Arslan vaqtincha maslahat kengashchi bo'lib turdi. Ili xonliqning o'rda arboblariga tuvandagi zotlar belgilandi. Bosh o'lchilikqa qo'shimcha Muddaris Mavlona Habibulloh Hazrat, ma'muriy ishlar o'lchiligiga Abu Ali Simjoq, o'rda og'iligiga Erkashbek, o'rda bosh betichiligiga G'ulomxon Buxoriylar tayinlanadi. Ondan farmonda diniy ishlar o'lchiligiga, xazina og'ichiligiga, cherik o'lchiligiga, ilm ma'rifat ishlari o'lchiligiga, al-Paravonligi o'lchiligiga belgilangan kishilarning nomlari e'lon qilindi. Farmonda yana Buxoro xoni bo'lib Amir Abu Ali Simjoq, Buxoro xonligining bosh o'lchiligiga Sibiq Tekin tayinlandi. Buxoro xonligiga G'azni, Hirot va Ikki daryo orliqi qaraydiganligi. Sibiq Tekin xon G'azni xonligini qo'shib boshqurdiganligi ko'rsatilgan. Ondan yangidan tayinlangan Shosh, Farg'ona, Namangan, O'zgan, Qo'qand xonlarining nomlari ko'rsatilgan. Farmon oxirida barliq fuqarolarga, davlat xazinachilariga, sheriklarga, lashkar boshlariga ma'lum bo'lg'ay deb ulug' Qaraxoniylar xonadonligining xoqoni Sulton Sutuqbug'raxon Samarqand To'shqon yili 4-oy deb tamomlangan. Farmon jakarlangandan keyin ko'pchilik amaldorlar, cherik boshlari, o'limolar, yurt mo'tivarlari xalq qo'shildi. Ko'pchilik Bug'raxon odil podshoh ekan, o'z kishilarimizni xon o'lch qilib qo'ydi. Yana kelib, xalq yaxshi ko'radigan odamlarni tanladi deb qaradi. Bug'raxonning va Qaraxoniylar davlatining obro'yi yanama ko'tarildi. Qo'shilmaydiganlar, hatto qarshilarmi bo'ldi. Bo'libmi, Nuh Mansurning sobiq do'sti Shayx Shahovuddin Ishon qattiq norozilik bildirdi.
Samarqand xoniga nemishqa o'z kishimiz qo'yilmaydi ekan. Mavloni bin Habibullah bosh o'lchilikqa yaramaydi. Sadr Azam ishon bo'lgan bilan boshqa mazhabdiki, yana Abdul Xoliq, G'ulamxon, Seyitdak bir necha g'ayrilar xon ordisiga kirib olishdi. G'ulamxon nomi chiqqan dahri. Seyitni kim bilmaydi? O yilqi o'ziga al o'g'li deb ot qo'yib olgan to'planchi o'g'ri emasmi? dedi u. Va mushundoq norozilik fikrlarini hamma yerda so'zlab yurdi. Hatto ba'zi ig'volardan bosh tortmadi. O'zining al og'inlari va murt muxlislarimi uning aktiv tashviqotchisi bo'lib, tushma-tushda so'z cho'chak tarqatqili turdi. Shahovuddin ishon kechalari uxlamay azoblanib chiqatdi. Zodi mening qayrim o'rdiga yarashmaydi ekan. Aşı Mevlana bilan Sadr Azamning ishtirigi bu tayinliq. deydi u xonaqoda so'pilariga vaz etgan chog'larida va duosiga. Iloha, Pekir sodiq qulingni ko'ralmagan osiylarning zavolini bergaysan, deb qog'ab qo'shib qo'yadi. Ilmi yaxshi Shahovuddin ishonning juma namoziga xatiblik vazifasiga tegishmadi. Bu bo'lsa, ishonning nagola ko'nglini ozroq bo'lsa-mu jovutib turadi. U ozni kunlari xutbaga chiqqanda chandurmaslik uchun maydisini ilgirgidimi ko'tiribrak turadi. U o'rdadan chiqqan bilan xutbadan tushib ketmadi-da. Juma hayit namozlarida minglagan kishilar iqtido qildim hozir imomga deb uningga agishdi. 10 ming musulmonlarning Allohga ibodat qilishlariga yetakchilik qilish. Bu kichik gapmikan? Jannatda yuqori martabang bo'lganligini u o'lchi janoblar mahshargohda ko'rib qoladi. Texi o dunyoda mahshargohda Xudo qozi bo'lib, payg'ambarimiz shafaat taxtiga chiqqanda kimning qanchalik shafaatga ega bo'lganligini ko'rib olamiz. Hozir to'rda o'ltirganlar mahshargohning tushikiga ilinolmasligi mumkin. O chog'da ishon tag'onga yilin olsan balki. O'zingga chiqib ket. Yelinish tugul, bosh qo'ysangmi parvoyim palak. Bu xandonliqda mansabdor bo'lmaganmi yaxshi ish. Ati o'gin Mansur podshoh qaytib kelib qolsa, o vaqtlarda akangning kim ishkanligini ko'rishsan texi. Bu malullah. Shahovuddin ishon ishning bu yoqini o'ylagan seri ko'ngli ko'tarilib, chiroyiga qon yugurib, maydisini ko'taradi. Biroq uzoq o'tmay yana beshi tushib, ko'ngli xira bo'lib qoladi. Xutbaga chiqqaning bilanmi? Yana baribir imom bo'lsan. Mahshargoh bo'lsa, yiroqning davrini. Mansur qaytib kelamdi yo'q. Uni kim bilsin? Bu Bug'raqon deganning beli chang, gep cho'ng turadi. Qandoq bo'larkin? Shahovuddin ishon bir kuni xonaqodagi hujrasida oshundoq ko'ngilsiz, ko'ngillik, ya'ni ko'ngilsiz xiyollar bilan ilishib o'ltirganda, uning xizmatchisi uzun tarijilik, chor saqolliq, cho'ng sallilik bir g'ayri odamni boshlab kirdi. U odam kiribla ishonning oldiga yugindi va Allohu akbar deb qo'llarini maydisiga qo'yib, ko'zlarini yumib egildi. Ishon pirim, Pekir muxlislarini murtliqqa qabul qilishlarini iltimos qilaman, dedi u xizmatchi chiqib ketgandan keyin farscha. O'zlarini qayerdan so'raymiz? Xurosondan. Ishon hazratimning murti bo'lsam degan orzu bilan yiroq yo'llarni kezib kelgan bir oshiqman.
O'zlarining ismlari Sahib Kalam deb ataydi o peqirni kishilar. Sahib Kalam? Yaxshi ism. Ya'ni so'zga mohir bo'lganliklari uchun shundoq atashgan bo'lsa kerak. Yo'qsa, mahir degichligi yo'q. Janobi Alloh har bir bandasiga til berdi, iymon berdi. Alloh yo'lida jon fidolik bilan kurashga kuch berdi. Kofirlar oldida tiz cho'kmak har bir bandaga osiylik bo'ladi, ishon beram. Shundoq deysizlar. Kofirlar kimlarkin? Kim bo'ladi? Yaqi yurtliqlar. Ular ulug' islom dinimizni oyoq osti qilmoqchi. Asli majusi emasmi ular? Gapning u yoqini etiq so'zlash olamiz hazratim. Sohib Kalam yonchuqidan bir kichik xolta chiqarib Ishonga sundi. Azroq nesivilri. Xurosonning oltunidan o'zlariga yodgorlik. Ishon xoltini uncha mansitmay olg'ila turgan edi. Oltin so'zni anglagandan keyin yuragi qart qilib, qo'llari ozroq titrab ketdi. Lekin mehmonga chondirmadi. Bu kerak emas edi, mehmon. Hay, hech gap emas. Ko'rishganligimizning xotirasi uchun. Janoblarining peqiriga murt bo'lish orzularini qondirmoq bizning burchimiz. Atiganlikka rasmiyatni o'taylik. Qandaq? Janoblarining iltifotiga hashqalla. Amsi men atkilay. Sohib Kalam o'rnidan qopdi va sirliq ovozda: Yaqinliq kofirlar yodilaridan chiqmag'ay ishon pirim, dedi va xo'shlashib chiqib ketdi. Ishon xolta bo'qqichini yechib ko'rib, ko'zlari oliyib ketdi. Rostilla kepak oltin. Oz emaskan. Ajab yaxshi odamkan bu. Murt bo'lmoqchi bo'lsa bo'lavergay. Chakini odam emas. Ismimi ko'rsatib turibdi. Xorasondan kelgan murtlaring bo'lsa, bu nima degan yaxshi? Onang yoq yurtli kofirlar untumang degini nemisi? Demakchi, yaqinda musulmon bo'lganlarga ishinib ketgili bo'lmaydi. Birinchi ko'rishibla bir xalta oltin. Qiziq gap. Bu odamning so'zlaridan emas, ko'zlaridanmi? Qandaqdir bir sir bilinib turadi. Ishon o'ylag'ach qo'pib, kichik sandiqning og'zini ochdi. Xaltini uning ichiga aplab qo'yib, qulub soldi va qulubning etilganligini tekshirib, ochqichini jilikisining yonchiqig'iga soldi-da, xushal tashqariga mangdi. Atsi nashtidan keyin bir xodim Sohib Kalamni xonaqo hujrasiga Ishonning oldiga boshlab kirdi. U kirib salom qilishiga Ishon: "Voy! Va alaykum assalom. Koyib qo'y ilib kelmasligimi bo'ladi? Rahmat. Qani o'ltirsizlar. Ko'k qo'shqor ulug'. Alloh qurbonlik qilinglar deganda, Ismoil payg'ambar o'g'li Ibrohimni qurbon qilmoq bo'lganda, Alloh uning sadoqatini taqdirlab, osmondan bir ko'k qo'shqor tushirib bergan. Shundoq emasmi? O'zlarining xabarlari bo'lsa kerak. Bumi bir hiligar aldamchikan, deb o'yladi Sohib Kalam. Meni boshlab kirgan so'pining ismi ko'k qo'shqorligini meni bilmaydi deydi. Sen nodonlarini oldi olaysan, Ishon. U Xorasonda bir Ishonning oldiga borganda bir oli to'poq ilib borgan edi. U vaqtdimi u kirishi bilan Ishon oli to'poqlarga rahmat degan edi. Keyin u sirni bilish uchun tekshirib ko'rganda Ishonning odamlarining maxsus ismlari borligini bildi. Heliq xodimning ismi oli to'poq ekan. Hamdi ko'k qo'shqor oldidan chiqdi.
Ulug' Ishon hazratimning karomatiga qoyilman, dedi soyib kalom mug'ambarlik bilan. Janobi Alloh o'zlariga g'oyibona bishorat iqtidori ato qilganligi o'zlariga xos ulug' xislatdir. Shundoq. Allohning sodiq bandalariga rahmatning cheki yo'q mehmon. Shundoq. Piqirmo Allohning biror rahmatiga ega bo'la olsam, hajab sharaflik bo'lgan bo'lardim. Bu sizning Alloh yo'lida fidokorligingizga bog'liq mehmon. Ishon soyib kalomni murtliqqa qabul qilganligini bildirdi. Ular xeylijiq oshkora, xufiyona so'zlarni qilishib o'ltirishdi. Shunda qilib, soyib kalom Ishonga sodiq murt bo'lib qoldi. U Ishonning sizg'an siziqidan chatga chiqmasligi kerak. Hamoqat Ishon bo'lsa, uning changiligi o'tib bo'lganligi, uning sizg'an siziqidan chiqolmaydiganligini sezmaydi. Keyin Ishon buni sezib qilishi mumkin. Biroq iloji qancha? Bir qalti oltin. Sodiq murtliq o'zining rayimsiz kuchini ko'rsatmay qo'ymaydi-da. Bir kuni Qovul Omonqul bilan oylanib kelmoqchi bo'lib bozorga chiqdi. Bugun juma kuni bo'lg'achqa Samarqand bozorining ovod kuni edi. Odamlar tiqma-tiqmoq. Go'zarlardan o'tish tas edi. Ular oshliq bozori, do'ppi bozori, o'tik bozori, qassob bozori va o'tyosh bozorlarini cho'rgilab tomosha qildi. Bir yerga kelsa, kishilar halqa bo'lib, o'ri to'pi bo'lib turibdi. Berib qarasa, bir madda quloqlarini tutib olib so'zlab etibdi. Ajab qaynab ketibdi. Bu nima deydikin tong? Dedi ular. Maddaqqa bir pas qarab turgandan keyin mengib ketdi. Bu bozor Farg'ona, Qo'qand bozorlaridan cho'ng ishgan. Sotadigan narsalarmi jiq ishgan. O'yin tomoshalarmi jiq ishgan. Ular teki o'ynatish, xo'roz so'qishtirishni ozroq tomosha qildi. U yerdan o'tib, cho'ng masjidning oldiga kelganda, masjid qovuqining ikki tarafida sadiqa tilab o'ltirgan ayol cho'ng kichik qalandarlarni ko'rib, ko'ngillari g'ash bo'ldi. Qovul sadiqa tilab o'ltirgan bir oqsoqolni ko'rib, buvisi yodiga keldi-da, uningga ich og'irtib, bir necha tanga pul berdi. Juma namozdan chiqqanlarning goyilari yonchiq qo'lab ularga oz-moz pul beradi. Goyilari parvosiz g'odigib o'tib ketadi. Qovul bilan Omonqul qaytib o'rda oldiga kelsa, bir cherik ikki ayol bilan takollashib etibdi. Ovi bechorlarning qariqna. Ular nima ota-onalari orzulab cho'ng qilgan bo'lg'aydi? Dedi Omonqul ayollar tarafga burilib. Shuni demamsan, qara ularning turqini, dedi Qovul. Ayollarning turqi rostillabak ovora edi. Kiyimlari jo'l-jo'l. Ballarini chigi bilan bog'lab olgan. Biri o'shnisiga bir kichik xurjin ortib olibdi. Biri bir tugunchakni qo'ltiqlab olibdi. Oyoqlari kirlishib, yerilib ketgan. Yuzlari kir, chochlari poqmoq ko'rinadi. Ayollarning birisi, "Bizni kirgizinglar. Bo'lmasa Qovulni qishqirib beringlar," deb cherikka yelinatdi. Qovul degan so'zni anglagandan keyin ular bir-biriga qarashib, ayollarga yaqin bordi. Qovul ayolning ko'zidan bir narsa sezgandek cho'chib ketdi. Angocha bir ayol yugurib kelib, "Qovul aka," degancha uningga etildi. "Ha?" dedi Qovul ayolga tikilib va darhol tonidi. "Oh, Mardona!" dedi-da uni quchoqladi. Mardona ichidan bo'qildab yig'laydi. Qovul uning beshini silab jo'vtatdi.
Omonqul hayron bo'lib, ularga qarab turdi-da, ovi ayoldan so'radi. Bu Mardonami yo? Ha, shu. Dedi ayol ko'z yoshlarini yirtiq yengi bilan surtib. Moshundoq bo'lib ketarmi? Zodi nemish bo'ldi? Aytib tugatkisiz alamlarni tortdi. Sizchu? Mardonining do'sti. Mana bir vayrona sargardon. Ayol o'ksib yig'lashga boshladi. Omonqul uni jovutdi. Uning beshini silab, yeshini surtkisi keldi. Biroq unda qilishga jur'at qila olmadi. Yig'lamang, singlim, yig'lamang. Biz bilan ketinglar. U berib, qovul bilan Mardonni ajratdi. Bo'ldi, yig'lamanglar. Qovul, bularni chopsan ilib ketaydi. Qani yuringlar. Mau kishi kim? So'radi qovul Mardonidan. Do'stim Zumrad emasmi? Tonimadingizmi? Voy, Zumradmisan? Nim bo'lib ketdinglar? Ajabmi ig'ir kunlar kelibdi-ku beshinglarga. Qovul Zumradning beshini siladi. Yuringlar, ketdik. Ular Mardoni bilan Zumradni yetilab, Qunduzning o'rdidagi ishxonasiga kirganda, Qunduz hangviqib hayron qoldi. Bu nima gap? Bular kimlar? Mavo Mardona. Mavo buning do'sti. Eti Zumrad, dedi qovul. Ha? Nima da'votsiz qovul? Mardona? Shundoq acha, dedi Omonqul. Bularni o'rda oldida qovulni izlab turgan yeridan ilib keldik. Mardona qovulni tunib oldi. Bu kishi Buğraxon otamning singlisi Qunduz ocham, dedi qovul yetirqab turgan Mardoniga. Mardona berib Qunduzning oldiga tizlandi. Uning kaynidan Zumradni tizlandi. Jinim acha, Buğraxon otamga ayting. Bizni kambag'al bechoralarni qutqizsin, dedi Mardona. Ikkisi qo'llarini so'zib yig'ladi. Voy bo'ldi, qo'ponglar, chopsan qo'ponglar. Qunduz ularni qo'llaridan tutib turg'izdi. Qovul, bularni boshlab Mahibanoning yeniga opiring. Avval yuyundirib kiyindirsin. Andin qo'rsqini to'yg'izinglar. Beringlar singillarim. Bo'ldi, yeshinglarni surtinglar. Yig'lamanglar, endi azob chekmaysizlar. Qunduz ularni jovutgan bilan o'zimi ko'z yeshini bosolmadi. Lekin ularga ko'rsatmay, o'rilib ko'zini surtib oldi. Va qovul bilan Omonqul boshlab chiqib ketib borgan vayrona ayollarga qarg'inicha turib qoldi. Bizni kambag'al bechoralarni qutqizsin. Shundoq. Mansurning hukmronligini yiqitish bilan ish bitmaydi ekan. Kambag'al bechoralarni qutqizish kerak ekan. Erkinlik. Chin erkinlik. Ilik ustoz to'g'ri aytgan. Lekin uni qanday qo'lga keltirish kerak? Qanday qilganda kambag'al bechoralar ozod bo'ladi? Qunduz uyning o'ttirsida xuddi qotirib qo'ygandek tik turadi. Qunduz o'rniga kelib o'ltirdi. U yana o'ylaydi. Asli naslini unutish jinoyat, deydi ilik ustoz. Mening asli naslim mushundoq emasmidi? Holim bularnikidan xarob edi. Biroq zamon boshqa. Lekin yana mushundoq ezilish. Namratlarning nuqtasi ilinib yugan selindi degani rost ekan. Men asli naslimni unutmasligim uchun ashundoq azob ichidagi bechoralarni qutqizishga kuch qo'shishim kerak. Bir necha sargardonni, qalandarni qutqizish bilan ish bitmaydi. Minglagan, tumanlagan qalandarlarni, Mardona, Zumradlarni qutqizish kerak.
nuqtasimi yo'q, yugunimi yo'q dunyo bo'larmi? U o'zligidan kelmaydi. Uni barliqqa keltirish kerak. Sutuq Bug'raxon ulug' odam. Agar ashu erkin dunyoni barliqqa keltira olsa, texmi ulug' bo'lib ketadi. Qunduz oxir o'zining bu fikrini Bug'raxonga aytmoqchi bo'ldi. Bug'raxon ranjib qolarmi? Undaqmi bo'lmas. Qunduz Bug'raxon qutqizib o'stirgan ko'chat. Bug'raxon uni singilsidek yaxshi ko'rdi. Qunduz yog'ining qo'liga tushib ketgandan keyin Bug'raxon uningga bak qayg'urdi. Qunduz omon qopdi. U yana Samarqandni ilish urushida Samarqand sepili tövida yordar bo'lib omon qopdi. U o'zini qutqizgan yurak bag'ri eridan ayrilib qoldi emasmi? Shunga Bug'raxon, Arslan va boshqalar Qunduzni hurmatlaydi. Hozir u Bug'raxonning betikchisi bo'ldi. Bug'raxon ishinib, uningga o'z yinida mushu vazifani berdi. Qunduzmi Bug'raxonning yinida uning xizmatini qilishni sharaflik ish deb bu vazifani qabul qildi. Muhim xizmat. Bug'raxon uning fikrlarini rad qilmaydi, balki xush bo'ladi. Buningga Qunduz ishonadi. Lekin Qunduz o'z fikrining to'g'riligiga to'liq ishonib ketmaydi. Shundaq bo'lsa-mu, aytib beqishga qaror qildi. Undaq bo'lsa, biz hammamiz bir bo'lib dunyoni zaharlab oldik-da. Biz ustozdek zahar tortalisak, bu yaxshi ish. Davlat qonuni biz tayyorlandi. O'zlarining so'zlari o'tgan navbat aytib berganlaridek yezildi. Yog'och bosmada bostirilmoqda. Qotil qo'lga tushdi. O'shiq bo'lish kerak. Imom Oxunov namozda qaytadan o'qisa qandoq?